Say is that they don't really care about us. Assalomu alaykum, hafta diari ishqibozlari. Siz kutayotgan BYD'miz sotuvga chiqdi, tayyor. Ko'rishingiz mumkin. BYD Song Plus AWD, bitta yumshoq baloni bor. Salonlar ko'rishingiz mumkin. Salonlari свежий, masla holatda. Кожа lari, обдув, обогрев bor. Katta monitorli. Oldidagi salfetkalari ham. Bosayotgan masofasi 28 ming. 2024 yilda ishlab chiqarilgan. Ikkita telefon zaryadni qo'yadigan joyi bor. Katta monitorli, ko'rishingiz mumkin. Mashinamizni holati ideal holatda. Inshaalloh, nuqsonlari yo'q. Bemalol murojaat qila Пожалуйста, olasizlar. Будьте осторожны с автомобилями, едущими сзади, когда открываете дверь. Arzon, qulay narxda qilib beramiz. Bizda barter, narx, nasiya savdoyimiz mavjud. 26 700 dollar qilib beramiz. Shu ko'rib turgan BYD'mizni.